Salom qiziquvchilar, bugungi videomizda eng qiziqarli videolarni namoyish etamiz. Xususan 3 metrga yaqin eng katta ko'krakli ayol yoki eng chiroyli ayol va yana baland bo'yli va baquvvat mushaklarga ega xonim haqida. Lekin ba'zi bir insonlar borki, ular mehrga va yordamga muhtoj. Ular uchun biz hozirda faqat sog'lik tilay olamiz xolos. Albatta, hech kim bunday dardga chalinmasin. Ekran oldiga yaqinroq va qulay joylashib oling. Video boshidanoq like bosishni unutmang. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Sara White. Ko'p qizlar bellarini chiroyli va nozik qilish g'oyasiga berilib ketadi va buning uchun ko'plab qizlar qattiq dietaga rioya qilishadi va sport bilan muntazam shug'ullanishadi. Lekin ba'zi bir ayollar boshqa usullardan foydalanishadi. Masalan, 45 yoshli ayol dunyodagi eng yupqa belga ega va buning uchun u kuniga 16 soat kaslet taqib yuradi. 2012-yildan beri kiyishni boshladi. Dastlab 2 soatdan boshlagan, ammo tez orada u kuniga 16 soat kaslet taqib yurishni boshladi. Belini toraytirishning yagona maqsadi ayollik ta'sirini baholashdir. Chunki uning fikriga ko'ra, haqiqiy ayol mana shu holatda bo'lishi kerak ekan. Amerikalik xonim va xonimlar asta-sekin kosretlar taqib yurishga sekin-asta o'ta boshlashdi. Hozirda Saraning beli 40 cm, odatiy holdan 20 cm kichraygan. Ha, bu matoh aniq qizlar va xonimlarni kasal qilib qo'yishi hech gap emas. Lekin uning shifokorining so'zlariga qaraganda Sara 100% sog'lom va hech qanday tanasida va o'zida o'zgarishlar sezilmagan. Shunga aytilsa kerakda, go'zallik qurbon talab etiladi deb. Enni Hopkins-Turner. Bu ayolning xususiyati uni boshqalardan ajratib turishini. Turishi uchun bir bor qarash kifoya albatta. Ha, bu albatta ko'kraklar. 64 yoshli Enni Hopkins-Turner ko'p me'yori sifatida tanilgan eng katta ko'krak qafasining egasi. Dunyodagi tabiiy ko'krak albatta unga tegishli. Uning aylanasi 2 metr 60 cm, ularning har birining og'irligi 22 kg 500 gram. O'zining ajoyib xususiyatlari uchun ko'kraklari deyarli 50 kg. Qanchalik qiyin ekanligini bir tasavvur qilib ko'ring. Enni Guinness rekordlar kitobiga juda ham oson kirgan va ushbu rekordni undan hech kim olib qo'ya olgani yo'q. Hozirda u turli xil suratlarga tushadi va oz-moz filmlariga ham taklif qilinadi. Model desak ham bo'laveradi. Jennifer Pamplano. Ko'p odamlar o'z ko'mirlari kabi bo'lishni xohlaydi. Kimdir o'zining sevimli yulduzi kabi kiyinadi. Kimdir mashhur odamlarning odatlarini ko'chirishga harakat qiladi. Keyin kimdir o'z ko'miriga imkon qadar o'xshash bo'lishi uchun plastik jarrohlikka murojaat qiladi. Bir necha yil oldin qahramonimiz Kim Kardashianning nusxasi bo'lishni istab qoldi. Amerikalik qiz eriga yaqinroq bo'lishni xohladi va plastik jarrohlik bir necha yil davomida eng yaxshi variant deb qaror qildi. Pamplano 20 ta plastik jarrohlik amaliyotini o'tkazdi. U dumba va sonlarni 8 marta kattalashtirdi va u 8 ta qovurg'asiga va ko'kraklariga implantlarni qo'ydirdi. Shuningdek, yanoqlariga bir necha marta plomba qo'ydirdi. Rinoplastika va lipokatsiya qildirdi. Shuningdek, yanada chiroyli bo'lish uchun tishlarini ham o'zgartirdi va shpon qo'ydirdi. Albatta, bular bekorga bo'lmaydi. Xarajat juda ham katta. 500 ming dollar. Bu raqamdan eshitgan eri aqldan ozdi. Yana bir orzusi teri va lablar. Jennifer lablarini kattalashtirish uchun doktorga bordi va plastik jarrohlikni o'tkazdi. Afsuski, bu amaliyot muvaffaqiyatsizlik bilan yakunlandi. Jenniferning allergiyasi boshlanib qoldi. Albatta, shunday go'zallikni shifokorlar o'z qo'llari bilan buzib qo'ydi. Endi esa Jennifer burishib qolgan lablar bilan yurishga majbur. Endi esa qahramonimiz har bir qizga aytadigan bir gapi bor. Hech qanday plastik jarrohlikni tanlamang va tabiiy holda yuring. Men sizlarga tirik guvohman va o'zimdan uyalib ketyapman. Hattoki endi erimga ham qaray olmayapman, deydi Jennifer. Ha, yemoqning qismog'i bor degani shu bo'lsa kerak. Rajeshvari. Kinolarda ko'rganimizdek, Meduzaning ko'ziga bir bor qarab qo'ysa, albatta tabiiy ravishda toshga aylanar edi. Albatta, bu kino. Lekin hindistonlik Rajeshvari ismli bu qiz hozirda u 8 yoshda, u juda ham kam uchraydigan kasallikka chalingan. Albatta, bu irsiy kasallik emas. Doktorlar qizaloqqa kasalligi to'g'risida hayot uchun xavfsiz dedilar. Ammo bunday emas. Qizaloqning qo'li, oyog'i, qorni va orqa qismlari qora suvli tosh bilan qoplangan. Agarda birorta pufakcha yorilib ketsa, chidab bo'lmas og'riq yuzaga keladi. Shu tufayli yurish uchun birozgina qiynaladi. Albatta, bu qiz doimiy ravishda A vitaminini iste'mol qiladi va birozgina yengillashadi. Ota-onasi qizining sog'lig'i uchun bir necha kilometr, ya'ni qo'shni tumanga doimiy ravishda dori-darmon olib keladi. Albatta, ishonamizki, bu dorilar qizaloqni bu darddan xalos qiladi va hamma qatori sog'ayib ketadi. Bunday kasallik va infeksiya hech birimizga yaqinlashmasin.
Lady Ardila, yurak jarohligidan so'ng bolalikdan boshlangan tolali displeziyadan eng ko'p aziyat chekadigan qiz. Tolali displeziya suyaklarning buzilishi deb aytiladi. Ushbu qizaloq tug'ilganda shifokorlar qattiq bashorat qilishgan. Ushbu qiz tug'ilgandan keyin katta ehtimol bilan atiga 12 kun yashaydi deb aytishgan edi. Ammo yaratganning qudrati bilan hozirda u 30 yoshda. Lady o'zini juda ham yaxshi his qiladi va bundan tashqari ko'rinishidan sira afsus chekmaydi. Ko'chada yurganda tabiiy ravishda odamlarning e'tiboriga tushadi. Biroq bu holatda ham o'zini yo'qotib qo'ymaydi. Kasalligi tufayli jahldor va asabiy bo'lishi kerak edi. Biroq Lady bunday emas. Hammaga juda ham yaxshi munosabatda bo'ladi. Hozirda qahramonimiz grafik dizayner bo'lib ishlaydi va oilasiga yordam berib keladi. Maria Vattel, dünyadagi eng baland bo'yli professional bodybuilderchi. Gollandiyalik bu qiz o'zining tashqi ko'rinishi va mushaklari bilan bemalol maqtana oladi. Uning balandligi 1,85 m, og'irligi esa 90 kg. Ha, bunday ko'rinishda bo'lish hammaning ham havasini keltiradi. O'zining tashqi qiyofasini o'zgartirish maqsadida har kuni sport zaliga tashrif buyuradi. Bundan tashqari Amazon jangchisi film qahramoniga o'xshatishadi. Bu nom esa Maria uchun juda ham yoqadi va Instagram akkauntiga ham yozib qo'ygan. Hozirda uning obunachilari 33 mingdan ortiq, har kuni video va fotolarni joylab keladi. Kristina Triston. Bu qandaydir kasallik emas va baland bo'yli va past ham emas. Shu tufayli o'z tanasiga birozgina o'zgartirish kiritishga qaror qildi. Dastlab qo'lidagi rangli tatuirovka tufayli butun qo'liga chizdirdi va biroz o'tgach butun tanasiga chizdirishga qaror qildi. Ushbu qahramonimiz hozirda 30 yoshda bo'lsa, uning sherigi germaniyalik buvijon 55 yoshda. Har ikkisi tanasining yorqin ranglar bilan bezatgan. Albatta, bunda yurish o'zlari uchun juda ham yoqar ekan. Ha, albatta bu tatuirovkalar bekorga chizilmagan. Xarajatsiz harakat 0 ga teng. Kristin bu suratlarni 30 ming yevroga chizdirgan. Ha, bu kichik pul emas. Jyoti Amji. Bu qiz tug'ilishi bilan Guinness rekordlar kitobining vakili tomonidan rasmiy ravishda kiritilgan. Bir o'ylab ko'ring, bolaligidan rekord o'rnatdi. Hozirda Jyoti 27 yoshda, dunyodagi eng past bo'yli ayol sifatida tanilgan. Uning balandligi esa 62.8 cm, og'irligi esa 5 kg. Ba'zi bir odamlarning fikriga ko'ra, Jyotining bo'yi 66 cm bo'ldi deb aytadi. Ammo rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, hali ham 62.8 cm ni ko'rsatadi. Jyoti hindistonlik bo'lishiga qaramay, hozirda u aktyor va Bollywood filmlariga tushgan va qo'rqinchli filmiga ham tushgan. Qolaversa, turli xil reklama brendlar bilan birgalikda hamkorlik qiladi. Qadrli do'stlar, videoga like bosishni va kanalimga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lish vaqti keldi. Shunda bundanda qiziqarli videolarni aslo o'tkazib yubormaysiz. Shu so'zlar bilan videoga xotima esayman. Sizlar bilan Shohrubek Sharofiddinov.